hali javob berasizlik. Mutaxassis menga bu savolingiz yoqmad, javob bermayman bu savolingizga. Nimasi g'alati ekan? G'alati savol beryaptilar. Men sizga ham bitta savol berdim, javob bermadingiz-ku shu savolga. Endi kechirasiz, men har bir savollarga javob bera olmayman. Qachon berdingiz? Bermadingiz shu savolga javobni. Endi siz eshitmay qolgan bo'lsangiz, ochiq suhbatni bemalol tomosha qilishingiz mumkin. Bergansiz. Aniq javob bergan. Xo'pti, bo'lmasa mana shu savolingizga ochiq suhbatda javob beraman. Ko'ring.